Elektromobilmi bu? Gibrid aka bu. Yerlarni qazyapti bu, chillayapti. Azotmi? Alo. Assalomu alaykum Oybek aka. Salom alaykum. Aka sizga bitta mashina bor. Qanaqa mashina bu? Olib borganda ko'rasiz aka endi xudo xolisa. Qattasi aka? Ishxonada. Bo'ldi aka, hozir o'taman. Ketdi endi Oybek aka, onlarga boramiz. Men mikrofon sizga Oybek aka. Nima xizmat? Shu mashinani bitta haydab test drive qilib fikringizni aytasiz. Haydab ko'rasizmi? Haydab siz ko'rasiz. Menmi? Ha, siz haydab ko'rasiz. Ketdi aka. O, nima mashina bu? Svem? SVM aka, italyanskiy brend, Xitoy tarafdan ishlab chiqariladigan mashina hisoblanadi. 3 qatorli, kapitanskiy sidinali, 7 kishilik aka, oilaviy, oilabop mashina. Yuklarigacha bor aka. Gap yo'q lekin. Chaqqonmi? Aytasiz endi siz. Yerlarni qazyapti bu, chillayapti. Azotmi? Qarang aka, buni birinchi bo'lib shumkasini tekshiramiz. Men o'zimni soham bilasiz. Mashina tekshiramiz-ku. BMW bo'ladimi, Mercedes bo'ladimi? Shumkasini qilamiz ko'proq. Taqir tuqur bo'lib ketadi. Normalni o'tyapti, lekin qilish kerak baribir. Любой mashinani shumka qilish kerak. Mashinani o'zi yaxshi ekan. Obzorlari ham, ko'rinishlari ham zo'r aka. Elektromobilmi bu? Gibrid aka bu. Rasxodi 4 litrdan 6 litrgacha. Gap yo'q lekin. Zo'r ekan. Menga mashinaning nimasi yoqdi, aytaymi? Ayting aka. Salonning rangi yoqdi. Yashil bilan takoy, молочный sifat ko'jadan, napadan qilingan ekan lekin zo'r. Endi buni ko'proq haydab ko'rganda baribir bilinadi-da aka. Mashina narxi nechi pul? Aka, mashinaning narxi 20 ming dollardan arzon aka. 20 ming dollardan arzonga 3 qatorli 7 kishilik mashina yo'q ekan absolyut O'zbekistonda aka. Ha, yo'q. Agar sizlar Oybek akamga o'xshab test drive qilishni xohlasanglar, SVM avtosaloni kelsanglar, bemalol haydab ko'rsanglar bo'ladi. Narxiga zo'r. Narxiga zo'r. Narxiga zo'r. Bo'ldi.